Ukam, iltimos menga 3000 berib tur. Ko'chadan qarzlarim bor. Shularni to'lab, tijoratimni yo'lga qo'yib olmasam bo'lmaydi. Вообще nolga tushib qoldim. Uncha pul hozir o'zimda ham yo'q-da, aka. Kredit olib bersammi aka sizga? Adasi. Hozir aka. Adasi. Men bu tillalarni akangizlarga bera qoling. Baribir o'zingiz olib bergan tillalar sotib ishlarini hal qilsinlar. Buni men senga olib berganman-ku. Akangiz, jigaringiz og'ir kunida yordam bermasangiz bo'lmaydi. Men roziman. Ularga bera qoling. Rahmat. Keliningizni taqinchoqlari, shuni olib ishingizni bitiring. Yo'q, ukam. Unaqa demang aka, men roziman. Keliningiz ham rozi bo'lib beryapti. Rahmat ukam. Rahmat kelin. Tayyor bo'ldim, ketdingmi? Bugun sinfdoshlarimiz bilan maktabni bitirganimizga 15 yil bo'libdi ekan. Erkaklar hammamiz yig'ilib choyxona qilamiz deyishdi. Sanga bo'lsa bir haftadan beri lavz berib kelyapman, shu bugun aylantirishga olib chiqaman deb. Ertaga qilaylik, bir kun ming kun emas-ku desam, yo'q, hammamizning vaqtimiz bugunga bor deb turib, meni ikki oyog'imni bir etikka tiqib qo'ydi. Seni ham oldingda belavz bo'lib qolman. 15 yil bo'lgan bo'lsa, bu yubileyga borishingiz kerak. Erkaklarning qatoridan kam bo'lmang. Erkak kishining do'stlari ko'p bo'lishi kerak. Chunki erkak kishining tobutini erkak ko'taradi. Choyxonaga bora qoling. Rahmat. Falokat. Tinchlikmi? Kam yana bitta ishkal chiqargan ekan, uchastkovoy telefon qildi. Bo'ldi, bormayman ukamning orqasidan. Charchab ketdim men uni orqasini yopaverib. Hali yosh bolada, shunaqa qilib sekin-sekin katta bo'ladilar. Shunaqa payt yonlarida turmasangiz, qachon turib berasiz? Bo'pti. Ukam, bu sovg'ani ochishdan oldin keloyliga ikki og'iz gapim bor. Sizlar qilgan yaxshilikni, ayniqsa kelin, siz qilgan yaxshilikni hech qachon unutmayman. Umringizdan baraka toping. Boringizga shukr. Aka-ukalarni, jigarlarni orasini yaqinlashtiradigan, yaxshilaydigan sizdagi kelinlar ko'paysin. Og'ir kunimda yordam berdinglar. Mana hozir ishlarim zo'r bo'lib ketdi. Tijoratim zo'r bo'ldi. Ukam yaxshi ishda ishlamayotganding. Ertadan men bilan ishlaysan. Kelin, menga bergan tillalaringizdan zo'rini olib beraman. Bu mendan sizlarga hadiya. Bu Al-Fajr brendidan tabiiy teriga yozilgan Allohning 99 ism sifatlari. Uyingni bir joyiga ilib qo'ysang, juda ham chiroyli turadi. Bu premium joynamoz. 100% teridan bo'lgan. Bunaqa joynamoz faqat senda bor. Boshqa hech kimda bo'lmaydi. Xullas, yaxshi kunlaringni ishlat ukam. Shuni unutma. Yaxshilik hech qachon unutilmaydi. Ayniqsa, oilang qilgan yaxshilik.